Assalomu alaykum. Xayrli kun. Xudo xolasa kechagi ishlarimiz davom ettirgani bugun mana instrumentlarni olib yana yig'ib chiqib joyida qoldirganmiz. Uchastkamizdan derazadan eshigi bor. Tak mana Xudo xolasa burchagimizni oxirgi qolgan qismi va bu yerda ijod Xudo xolasa mana nima deyapti ijod akalar o'sachamiz Xudo xolasa uchinchisi to'rtinchisi adashdim ikkinchisi okalar kuzatuvda bo'lamiz. Obuna bo'lib qo'yinglar. Xudo xolasa bu xonamiz chiroyli chiqadi degan inshaalloh umiddamiz. Xudo xolasa avjida ishimiz kun issiq sovug'iga qaramay tellab pishib ishdan olib boramiz. Like, repost okalar ishdan chiqmasin. Sizlarni zalilagan shunaqa chiroyli ideyalarni qilish. Alloh nasib qilsin okalar, joninglar sog' bo'lsin. Qo'llab-quvvatlashda Allohimiz bilan charchamanglar.